Buni yaxshiligiki remontatni emas mana. Ko'ring kattaligini mana. Hozirgi paytda so'lganlar maydalashib qo'ygan. Bular yirik-yirik beryapti. Asosiy hozir uzish mashindan bo'lyapti mana. Yirikligi. Barglari o'zi chirib-chirib yo'q bo'lib ketaveradi buni. Kattaligi juda ham yaxshi. Baribir bozor yangilikka o'rnini bo'shatadi har doim. Hozirgi paytda muddat qo'yilgan, o'sha muddatgacha mana shu barg mana. Mana o'zi chirib yo'q bo'lib ketyapti. Mana meni qo'lim 25 santimetr. Mana qo'lim yo'q bo'lib qolyapti bargida. Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, obunachilarimiz. Mana bugungi 15 aprel 2025-yilga alba ko'chatlarimiz holati, alba qulupnaylarimiz holati. Albani yaxshiligiki, tepasiga soya setka qilmasangiz ham hosilni yaxshi beraveradi, maydalashib ketmaydi. Hosilni kalibrlari yaxshi bo'ladi. Buni tashqariga ham, ochiqqa ham ekishni tavsiya qilamiz. Mana ko'rib o'tamiz. Mana alba qulupnaylarimiz. Buni yaxshiligiki remontatni emas mana. Ko'ring kattaligini mana. Mana katta-katta bo'ladi. Mana. Buni yirikligi juda ham yaxshi bo'ladi. Bu yerdan juda ko'p hosillarni teryapmiz. Mana. Mana. Holatlari juda ham yaxshi mana. Hosili maydalashib ketmaydi. Mana solaveradi aylantirib. Mana ko'rishimiz mumkin. Solib-solib boraveradi mana. Yaxshiligiki, buni tozalab haligi narsa qilavermaysiz mana. Kattaligi mana, yirikligi. Hozirgi paytda so'lganlar maydalashib qo'ygan. Bular yirik-yirik beryapti. Asosiy sotuv hozir mana shunda bo'lyapti mana. Asosiy hozir uzish mashindan bo'lyapti mana. Yirikligi. Yirikligi juda ham yaxshi holati. Mana ko'rib o'tishimiz mumkin. Chekkalarida mana shunaqa qilib agar oralig'ini 1 metrga qilganmiz. 1 metr ozgina torliq qilar ekan. Asli bo'laveradi, biz palagini o'stirganligimiz sababli bittasi chirib qolibdi. Chirishga qarshi ham faser ham berib qo'yishimiz kerak. Mana barglari o'zi chirib-chirib yo'q bo'lib ketaveradi buni. Mana hosillar. Mana. Mana. Kattaligi juda ham yaxshi. Bir boshdan uzib ketilaveradi buni. Hosillarini solib yotibdi mana. Kichkinasini ham katta qilib soladi mana. Mana. Buni tashqariga ham tavsiya qilamiz. Sababi bizda charli ekilyapti-yu, lekin bir narsadan yangilikni ko'rganda odamlar cho'chiydi. Qanday bo'larkan, nima bo'larkan? Lekin baribir bozor yangilikka o'rnini bo'shatadi har doim. Chunki buni naslni yaratishda ham, o'sha seleksiya naslchilikda ham hozirgi paytda muddat qo'yilgan, o'sha muddatgacha nav aynishini hisobini olishligi shart qo'yilgan. Chunki yangi nav yaratilishi uchun zamin yaratib berish kerak, 5 yilda u aynishi kerak. Shu shart qo'yiladi. Chunki u umrbod yo 10 yil, 15 yil ketadigan bo'lsa, yangi chiqarilayotgan navlarga o'rin bo'shatmay qo'yadi. O'rin bo'shatmasligi natijasida boshqa seleksionerlar, boshqa naslchiliklar daromad ko'rmay qo'yadi, patent ololmay qoladi. Shu patentchilar shuni nazarda tutib o'sha holatlarni ham hisobga olishadi. Shuning uchun yangilikdan cho'chimasligingiz kerak odamlar, dehqonlar. Yangilikdan cho'chimay bemalol ozgina ozgina qilib ko'paytirib olsangiz, bu yildan keyinga qiynalmaysiz xullas. Qiyinchilik bo'lmaydi. Mana. Qiyinchiliksiz bu yildan keyinga ko'p miqdorda ko'chat olmaysizda, o'zingiz ko'chatni chiqarib ola olasiz. Shuning uchun bu albamizni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Bunda o'zini mana teplitsaga ochiq isitilmaydigan холодный teplitsalarga ham ekishni maslahat beramiz. Sababi buni tozalab yurmaysiz doim. O'z-o'zidan mana o'zidan o'zi mana shu baglari, mana ko'rishingiz mumkin, mana shu baglari o'z-o'zidan o'g'it bo'lib, chirib, yo'q bo'lib ketaveradi mana. Mana shu yerda ko'ramiz. Mana shu barg mana. Mana o'zi chirib yo'q bo'lib ketyapti. O'zini o'zi chirib yo'qotib o'g'it bo'lib qolaveradi. Mana. Hosil ana shuncha. Mana. Ko'rishingiz mumkin bag'ni ham. Mana bu barglar eski barglar mana. Yomg'ir ham yog'ishni boshladi, xudo xolasa. Mana do'stlar. Mana barglarni o'z-o'zidan chirib borishini ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana qarang, barg mana chirib kelyapti. Mana barg yashnab turibdi. Lekin bu tomonda mana o'zi chirib kelaverar ekan mana. Uzaman mana shuni tagini. Mana barg mana shunday chirib mana shunday kelaverar ekan mana. Xullas, chirigani ham o'ziga, ayniyotgani ham o'ziga o'g'itni oxirigacha olib berar ekan. Shunaqa sort ekan mana. Buni sho'r yerda ham sinadik, har usullarga qo'yib, xullas mutatsiyaga uchratdik deyiladimi, shunaqa sinovlardan o'tdi xullas. Shunaqa qilib shoshiling do'stlar. Mana buni mana tozalaganimiz ham yo'q, mana shunday yotibdi. Shunday sol yotibdi mana. Yaxshiligi jihati shunday ekan mana. Mana. Mana hosillar. Mana bu joylarda sentyabrda 20-lariga ekkanimiz. Sentyabrda 20-larda ekilgan mana shu qulpinaylar. Mana bular oktyabr oxiriga ekilgan. Bular tanobga qo'yib yuborganmiz mana. Shunda ham soyatibdi. Ko'rishingiz mumkin. Mana shu oktyabr oyida oxirlariga ekilgan mana. Barglarini ko'rishingiz mumkin mana. Barglarini ko'rishingiz mumkin mana. Meni qo'lim 25 santimetr. Mana. Mana qo'lim yo'q bo'lib qolyapti bargida. Bular quyoshda, toshni quyoshda yashayapti mana. Qo'limni ko'ring, qo'lim yo'q. Chidamlilik darajasi o'ta yuqori ekan bunda. Mana ikkita begona o'tlari ham bor. Ular uzib turiladi, doim olib tashlab turiladi. Keyin bunaqa o'tlar ham juda ahamiyatli emas ekan bularga. Tanoblarini qo'yib tashlaganmiz, chunki bundan ko'chat olamiz. Juda ham ko'pchilik qiziqish bildiryapti bunga. Mana kalibrlari katta-katta mana. Serhosilligi juda ham yaxshi. Yaxshi mana. Tanoblarni qo'yib tashlaganmiz mana. Birinchi tanob o'zi tayyor. Ikkinchisini chiqarib yetarli bo'lsa, shu bilan biz ko'chat olishni boshlaymiz bundan ham mana. Shu oktyabrda oxiri noyabrga ekilgan bular. Noyabrga ekilgan. Mana ko'chatlari yotibdi tagida. Shunaqa mana bunisi sentyabrda 20larga ekilgan bular. Mana hosildorligi o'ta ham yuqori mana. Bandini ko'ryapsiz mana. Hosili shuncha bor. Bu hali ancha hosil beradi bular. Sal torliq qilar ekan 1 metr. Bu aslida o'sib ketmaydi. Lekin biz o'stirganmiz buni. Mana sekin boshlayapti bu. Tugashni boshlayapti, o'z umrini tugatyapti bu ham. Mana hosil barglarni egib tashlagan mana. Shunaqa gaplar. Shunaqa bizni kuzatishda davom eting do'stlar. Like, podpisatsiya tugmalarini bosib, kanalimiz rivoji uchun o'z hissangizni qo'shasiz degan umiddamiz.